دروس اللغة العربية لغير الناطقين بها، الجزء الثاني. بسم الله الرحمن الرحيم. الدرس 18، سكزنج درس. حامد لزوجته: أين تريدين أن تذهبي بعد صلاة العصر؟ خامت ترمش أرتغيه يعني أيالجه قال أيت لزوجته ديانا أيالجه قال ديان في البار أيت كم خامت أين تريدين أن تذهبي بعد صلاة العصر؟ عصر نمازدن كين خيرجي بارشن xohlayapsan dedi. Xo'p, bu yerda biz jadval beramiz inshaalloh. Ana shu jadvalni yoshlab o'zlashtirib olasizlar. Muzori fe'liga an nasb qiluvchi harf kirsa tazhabinani nunini tushirib yuboradi. Tazhabani tasniy nunlar bor-ku, yazhabani, tazhabani, tazhabani, tazhabani. Ana shu nunlar tushib ketib qoladi. Tazahabunani ham nuni tushib ketib qoladi. Yazahabunani ham nuni tushib ketib qoladi. Mana tazahabinada ham nuni tushib ketib qoldi an kirganligi uchun. Yazahabna tazahabnada esa ulardagi nunlar tushib ketib qolmaydi. Tushunarlimi? Xo'p, Xomit ayoliga asr namozidan keyin qayerga borishni xohlayapsan deb so'raganda Aminatu uridu an azura jaratana allati zaratni amsi. Amina javob berdiki, Amina tu bo'ladi, tanminsiz. Kecha meni ziyorat qilgan qo'shnimizni ziyorat qilishni xohlayapman, istayapman, dedi. Hamidun, ayumkinuki an tarji'i qabla salati al-maghribi. Shom namozidan oldin qaytishing imkoni bormi, dedi. Yumkinuki, ha, yumkinuki bo'ladi. Senga imkon bo'ladimi? An tarji'i qaytishing qabla salati al-maghribi. Shom namozidan oldin. Aminatu yumkinu inshaalloh. Inshaalloh imkoni bor dedi. Hamidun arju an taghsili qamisi al-abyada ba'da ruju'iki min 'indil jarati. Qo'shninikidan qaytib kelganingdan keyin oq ko'ylagimni yuvishingni iltimos qilaman dedi. Aminatu sa'ghsiluhu wa akwihi inshaalloh. Amina uni yuvib va inshaalloh dazmollab qo'yaman dedi. Akvihi degani uni dazmollayman degani. Hamidun ayna turiduna an tazhabu al-ana ya abna'i. Ey bolalarim. Hozir qayerga borishni xohlayapsizlar? Mana an tazhabuna. O'zi tazhabuna edi. An qirgandan keyin nun tushib ketib qoldi. Al-abna'u nazhabu al-ana ila al-masjidi va ba'da as-salati nuridu an nazhaba ila as-suqi linashtari aqlaman va dafatira va masatira. Bolalar aytishdiki, hozir masjidga boramiz va namozdan keyin qalamlar va daftarlar va chizg'ichlarni sotib olish uchun bozorga borishni xohlaymiz, deyishdi. Hamidun, ayna zumala ukum. Xomit, sinfdoshlaringiz qayerda? Maja ul yawma liziyaratikum ka'adatihim kulla usbu'in. Gapini davom ettirib aytdiki, bugun sizlarni ziyorat qilish uchun kelmadilar. Ka'adatihim kulla usbu'in. Har hafta o'z odatlaridek sizlarni ziyorat qilish uchun bugun kelmadilar. Ka'adatihim ka bu yerda xuddi dek ma'nos. Ka'dan keyingi kelayotgan kalima ism ham oxiri kasr bo'ladi. Mana ka'adatihim. Xo'p, al-abna va bolalar aradu an yazhabu al-yawma ila al-muthafi. Bolalar javob berishdiki, ular muzeyga bugun borishni xohladilar. Ya'ni ular bugun muzeyga borishni xohladilar. Hamidun ya banati ey qizlarim dedi Xomit. Anal ana azhabu ila al-mustashfa li'iyadati Salma. Aturidna an tazhabna ma'i? Ey qizlarim, hozir Salmoni ziyorat qilish uchun shifoxonaga boraman. Sizlar ham men bilan birga borishni xohlaysizlarmi? Dedi. Al banatu na'am ha deb javob berishdi. Hamidun Xomit, maza turidna an ta'khuzna laha? Unga nima olishni xohlaysizlar? Albanatu nuridu an na'khuza ma'ana 'ulbata al-halwa hadhihi. Inna Salma tuhibbu hadhihi al-halwa kaseeran. Qizlar aytishdiki, biz o'zimiz bilan birga mana bu halvaning qutisi, 'ulbata quti yoki patnis degani, halvaning qutisini olishni xohlaymiz. Inna Salma albatta Salmo ushbu halvani kasiron ko'p yaxshi ko'radi.
حامد أتريدنا أن تأخذنا شيئا آخر؟ حامد باشقا نرسان آلشنا خاخ ليسد لارم ديدي. خب أوز أتوري أتور يدنا بوغيان أوز أسد يقارد من نريدو ده يتربت لكن أتوريدنا ده ييوخ قانا من صرف علم أرغتاد أوز أسد أتور يدنا بوغيان يجي كسر آخر رغ برامز يجي كسر آخر بولغان جون و كسر حرفنا شربي برامز يه. خب اوز عرب ترده اشته کسل حرف بار علیف و ها بیا بونه صرف المور گتاد. خب البنات نريد ان نأخذ هذه المجلة و هذا الكتاب و هذه الملابس. قزلر ایچتی که بز منبو جرنالنه و بو کتابنه و منبو کیملرنه لباسلرنه آلشنه خاق لیمس دیشت. حامدون ارجو الا تأخذن هذه الاشياء كلها فإن المستشفى لا يسمح بدخول أشياء كثيرة. أين خديجة وعائشة وأم كلثوم؟ أيريدن أن يذهبن معنا؟ خط أرجو أن لا تأخذنا. ألا وز أن لا بجن بربري كرزوار لجن أن يخارج الناس قلوش حرب باركو لا كركيت جن. خب mana shu narsalarning barchasini olmasligingizni iltimos qilaman, chunki fa innal mustashfa shifoxona ko'plab narsalarni olib borishga ruxsat bermaydi, olib kirishga. Xo'p, ayni Xodija tu Xadija qayerda, u Oyisha qayerda va Ummu Gulsum qayerda? Ayuridna an yazhabna ma'ana biz bilan borishni xohlaydilarmi? Xo'p, bu yerda mana ayuridna an yazhabna da andan keyin kelayotgan yazhabnani nuni tushib yuborilmaydi, eslab qolamiz. Muannasni ko'plik jamlari o'z o'rnida qoladi an nosibadan keyin. Ihdal banati qizlardan biri ayt. La adri ayna hunna. Ular qayerdaligini bilmayman. Azunnu anna hunna ma raja'na min al-madrasati. O'ylaymanki, albatta ular madrasadan qaytib kelishmadi. Hamidun hayya bina ya banatu. Ey qizlar, ketdik. تمارين مشغلر أجب عن الأسئلة الآتية. قيدة كلمة سؤال الجواب بير. ماذا يريد الأبناء أن يشتروا من السوق؟ بولر بازاردن نمان ساتب عالشن خاخلة يبدلر نمان ساتب عالشن خاخلة يبدلر. يريد الأبناء أن يشتروا من السوق أقلاما ودفاتر وبساتر. شنا خيدا؟ ماذا تريد البنات أن يأخذن لسلمى؟ qizlar Salmoga nimani olishni xohladilar? Turidul banatu an ya'khuzna li Salma albatal halwa. Halvaning qutisini. Sahih mayali. Quyida kelganlarning to'g'ri. Aminatu bintu Hamidin. Amina Hamidning qizi yo'q. Aminatu zawjatu Hamidin. Hamidning ayoli ku turmush o'rtog'i. Turidu Aminatu an tazura ukhtaha. Amina opasini ziyorat qilishni xohlaydi. Yo'q, qo'shnisini edi-ku. Turidu aminatu an tazura jarataha qilamiz. Qo'shnisini ziyorat qilishni xohladi. Qala Hamidun li zawjatihi ighsili min dilil azraqa. Hamid ayoliga ko'k dast ro'molimni yuvgin dedi. Yo'q. Nima dedi? Qala Hamidun li zawjatihi ighsili qamisiyal abyada deb javob beramiz, ya'ni shunday deb yozamiz. Ya'ni yuqorida aytdik-ku, Hamid. Arju an taghsili qamisi al-abyada ba'da ruju'i min 'indil jarati dedi. Shuning uchun biz bu yerda to'g'rilaymiz. Qala Hamidun li zawjatihi ighsili qamisi al-abyada. Hamid ayoliga, turmush o'rtog'iga oq ko'ylagimni yuvgin dedi. Yuridul abna'u an yadhhabu ila as-suqi qabla as-salati. Bolalar bozorga namozdan oldin borishni xohlayaptilar. Namozdan oldinmidi, namozdan keyinmidi? Hop, ba'da solati, namozdan keyin edi. Bu yerda namozdan oldin deyilibdi. Biz ba'da solati deb qo'yamiz, bo'ldi. Qobla solatini o'rniga. Arada zumala'ul abna'i an yazhabu ila hadiqatil hayvonati. Bolalarning sinfdoshlari hayvonot bog'iga borishni xohladilar. Yo'q. أراد زملاء الأبناء أن يذهبوا إلى المتحف تياترجة موزيجة موزيجة بارشنا خاخلا دلر تياتري مس. يريد حامد أن يذهب إلى المستشفى مع زوجته.
Homid shifoxonaga ayoli bilan birga borishni xohlayapti. Yo'q, ma'banatihi deb qo'yamiz. Ma'zawjatihi o'rniga ma'banatihi qizlari bilan birga borishni xohlat. Yas'alul mudarrisu kullan min at-tullabi hadha su'ala. O'qituvchi har bitta talabadan ushbu savolni so'raydi. Ma'za yuridu ha'ula at-tullabu. Mana bu talabalar nimani xohlayaptilar? Va yujibu talibu va yaqulu. Talaba javob berib aytadiki, agar kitobning ba'zi o'rinlarida yajibu degan bo'lsak, xato yujibu bo'ladi. Va yaqul aytadiki, ha'ula yuriduna an muxtaron min al-jumalil atiyati. Quyidagi kelgan gaplardan tanlab javob beradi. Ya'ni mana yazhabuna ila al-mal'abi. Ha'ula yuriduna an yazhabu bo'ladi. Nunshib ketib qoladi muzakkar ko'pligi, eslab qolamiz. An yazhabu ila al-mal'abi. O'yingohga borishni xohlayaptilar. Yoki mana yaskununa fi mahaji'il jami'ati. Universitet yotoqxonasida yashashni xohlayaptilar desak, an yaskunu bo'ladi. Nun tushib ketib qoladi deb hisoblaymiz. Yajlisuna fi soffil avvali. Birinchi safda o'tirishni xohlaydilar bo'lsa, yajlisu bo'ladi. Nun tushib ketib qoladi. An yajlisu bo'ladi deb hisoblaymiz. Yarji'una ila al-mahaji'i ba'da al-hissati thaniyati. Bu yerda mana agar an nosibadan keyin kelsa, yarji'una nima bo'ladi? Yarji'u bo'ladi. Nun tushib ketib qoladi. Shuni nima bo'ladi? Ha'ula yuriduna an yarji'u ila al-mahaji'i ba'da al-hissati thaniyati. Bu talabalar ikkinchi darsdan keyin yotoqxonalarga qaytishni yuriduna xohlayaptilar. Yaftahuna nawafiza. Derazalarni ochishni xohlayaptilar bo'lsa, yaftahu qilib nunni tushirib yuboramiz. Ya'khuzu nun tushib ketib qoladi. Ila hadhihi al-majallata ila buyutihim bo'ladi. Ha'ula yuriduna an ya'khuzu hadhihi al-majallata ila buyutihim. Bu talabalar uylariga ushbu jurnalni olib ketishni xohlayaptilar. Yaghsilu wujuhahum bo'ladi. Ha'ula yuriduna an yaghsilu wujuhahum bo'ladi. Bu talabalar yuzlarini yuvishni xohlayaptilar. Yadribunani an yadribuni bo'ladi. An yadribuni. Ha'ula'i yuridun an yadribuni. Bu talabalar meni urishni xohlayaptilar. Yaqra'ul Qur'ona bo'ladi. Nun tushib ketib qolamiz. Nun tushib ketib qoladi. Ha'ula'i yuridun an yaqra'ul Qur'ona. Bu talabalar Qur'on o'qishni xohlayaptilar. Yadkhulunal maktabata nun bo'ladi. Ha'ula'i yuridun an yadkhulul maktabata. Bu talabalar kutubxonaga kirishni xohlayaptilar. Yaquluna laka shay'an. Ha'ula'i yuridun an yaqulu laka shay'an. Bu talabalar senga biron narsani deyishni, bir narsani aytishni xohlayaptilar. Yas'alunaka su'alan. Ana endi andan keyin kirsa, an yas'alu su'alan bo'ladi. Ha'ula'i yuridun an yas'alu su'alan. Faqat vavdan keyin alif qo'shamiz, nun tushib ketib qolgandan keyin. Ana endi bu yerda qo'shilmaydi ka zamir kirgan uchun. Yuqorida yaquluna da nun tushsa, vavdan keyin alif chizib qo'yamiz, ya'ni yozamiz. Shunda ha'ula yuriduna bu talabalar xohlayaptilar an yas'aluka su'alan, sendan savolni so'rashni xohlayaptilar. Ha'ula yuriduna an ya'kulu at-ta'ama, ya'kulu at-ta'ama. Bu talabalar ovqat yeyishni xohlayaptilar. Ha'ula yuridun an yashrabu yashrabul qahvata. Yashrabuna degan nun tushib ketib qoladi agar an nasb qiluvchi harf kirsa, agar kirmasa o'z o'rnida qolaveradi, eslab qolamiz. Yashrabuna al-qahvata degani mana qahvani ichyaptilar bo'ladi. Ana endi yuqoridagi an yashrabul qahvata qilsak nun tushib ketib qoladi, shunda bu talabalar qahva ichishni xohlayaptilar bo'ladi. Yazurunal mudira. Demak, ha'ula yuridun an yazurul mudira bo'ladi. Bu talabalar mudirni ziyorat qilishni xohlayaptilar. Xo'p, ta'ammal mayali. Quyidagi kelganlarni obdon o'yla. Huwa yazhabu u boradi mana. Huwa yuridu an yazhaba u borishni xohlaydi. Xohlayapti. Mana bu yerda andan keyin yazhaba bo'ldi. Agar an kirmasa yazhabu o'z o'rnida qolaveradi. Hiya tazhabu u boryapti. Hiya turidu an tazhaba u borishni xohlayapti mana. Andan keyin b fathaga aylandi. An bo'lmaganda hiya tazhabu da b o'z o'rnida raf holatda turdi. Anta tazhabu mana sen borasan, anta turidu an tazhaba mana oxiri fatha bo'ldi. Mana shunga e'tibor beramiz. Ana azhabu men boraman, ana uridu an azhaba mana men borishni istayapman. Nahnu nazhabu biz boramiz, nahnu nuridu an nazhaba biz borishni xohlayamiz. B variant.
بخالد هم يذهبون اولار برادلر هم يريدون ان يذهبوا من نصب قلوچ بار ان لن اذن كي من شولردن كين يذهبوا بولد نون شو كتب خالد اولار بارشنا خاخلي يبتلر انتم تذهبون سيزدر كتب سيزدر انتم تريدون ان تذهبوا من نون شو كتب خالد عندن كين سيزدر بارشنا خاخلي يبسيزدر انتي تذهبين سين بارسن سين باري يبسن شنده انتی توری دینه انت تذهبی نون شکیت قلده منه چنالیه سین بارشن خاخلیه بسن بولد جیم هنه یذهبنه اولر باردلر هنه یوریدنه ان یذهبنه اولر بارشن خاخلیه بتلر بو یقارده ایتتم مذکرن معنیسن کپلیگه یخ معنیسن غایف و مخاطب کپلیگنه نون اوز ارنده قلده انتون تذهبنه سیزدر بارسیزدر انتون توریدنه انت تذهبنه سیزدر sizlar borishni xohlayapsizlar. Tushunarli. Mana shuni yaxshilab o'zlashtirib olamiz. Bugungi darsimiz shundan iborat. 5-chi mashqdan inshaalloh davom ettiramiz. Wallohu a'lamu bis-savob. Bismillahirrohmanirrohim. Bugungi darsimizda biz muzori fe'lining nasb holatini o'rganamiz, ya'ni an lan izan kay kalimalardan keyin muzori fe'li nasb bo'ladi. Va bu nasb bo'lganda muzori fe'lining harakatlari, harflarning harakatlari o'zgarib ketadi va harflari ham tushib ketib qoladi. Ya'ni raf holatdagi holatidan ko'ra. Raf holatda yaktubu edi mana. Bi zammali edi. Yaktubani nuni bor edi, yaktubuna nuni bor edi. Lekin an kirdimi? Yaktuba, ya'ni nasb qiluvchi kalima keldimi? Keldimi? Mana bu mufratlarni mana fathi qilib qo'yadi. Eslab qolamiz. Mana bu yerda mutakallim an aktuba an naktuba va mana bu tasniyalarda nun tushib ketib qoladi eslab qolamiz. Mana bu birlik muannas ayol jinsida esa taktubina edi raf holatda. Ani endi nasb qiluvchi kalimadan keyin kelsa nun tushib ketib qoladi. Bu yerda ham taktubuna edi muzakkarning ko'pligi, to'g'rimi? Va mana bu yerda ham muzakkarning ko'pligi yaktubuna edi. Nunlar tushib ketib qoladi. Faqatgina mana bu muannasning ko'pligi bu ham muannasning ko'pligidagi nun raf holatda ham, nasb holatda ham, jazm holatda ham turaveradi. Bular o'zgarmaydi, tushib ketib qolmaydi. Tushunarli. Bu yerda an yaktuba yozmog'i, an yaktuba ikkisi yozmog'i, yozishi degan ma'no beriladi. Agar lan bor, to'g'rimi? Lan yaktuba bo'lsa hargiz yozmaydi, zinhor yozmaydi bir er kishi. Lan yaktuba ikki kishi zinhor yozmaydi, hargiz yozmaydi. Lan yaktubu ko'p erkaklar hargiz yozmaydilar bo'ladi. Agar lan kiradigan bo'lsa. Kay bo'lsa uchun bo'ladi. Bir kishi yozishi uchun. Kay yaktuba, tushunarli. Bu yerdagi nasb qiluvchi kalimalarning ma'nosi boshqacha bo'ladi. Bu yerda an kirgandan keyin mastar ma'no beriladi. An yaktuba yozmog'i, yozishi. Agar lan kirsa, lan yaktuba hargiz yozmaydi, zinhor yozmaydi bo'ladi. Bizga asosiy o'rganadigan joyimiz bu yerda nasb qiluvchi kalimadan keyin muzori fe'lining holati qanday bo'lishligi kerak bizga. Tushunarli, mana bu mufratlarda eslab qolamiz. Fathaga o'zgaradi. Mana. Fathaga o'zgaradi. Bu yerda nun tushib ketib qoladi. Mana shuni yaxshilab o'zlashtirib olamiz, qolib qilib olamiz va qolgan fe'llarni ham shunga qarab tuslab ketaveramiz. Masalan, yadxulu bo'lsa, kiradi bir erkak kishi. An kirgandan keyin an yadxula, kirmog'i bir erkak kishi bo'ladi. Agar lan yadxula bo'lsa, hargiz kirmaydi bir erkak kishi bo'ladi. Lan an yadxula, an yadxulu, an yadxula, an tadxula, an yadxulna qilib tuslayveramiz. Tushunarli. Bu go'yoki qolib bo'ladi. Qolgan fe'llarni ham xuddi shunday tuslaymiz. Ya'ni nullar tushib ketib qolyaptimi bu yerda? Muzori fe'li, boshqa fe'l, yadxulu mi, yahfazu mi, yaqra'u mi, u yerda ham nullarni olib tashlaymiz. Fathi bo'ladigan o'rni fathi o'qiymiz. Tushunarli. Bugungi darsimiz mana shundan iborat. Wallohu a'lamu bis-savob.